Amerikaga nihoyat yangi prezident saylandi. Tramp o'zini yangi prezident deb e'lon qildi. Donald Tramp AQShdagi prezident saylovlarida g'olib bo'lganini e'lon qildi. U bu haqida Floridadagi qarorgohida tarafdorlari qarshisidagi nutqida gapirdi. Tramp siyosiy g'alabaga erishganini aytib, o'zini AQShning 47-chi prezidenti deb atagan. U saylovlarda ajoyib g'alabani qo'lga kiritganini ta'kidlagan. Biz tarix yaratyapmiz. Biz bu mamlakatni davolaymiz degan u. Prognozlarga ko'ra ham Donald Tramp prezident saylovlarida ustun kelmoqda. Respublikachilarni qo'llovchi Fox News telekanali Tramp allaqachon 277 ovoz qo'lga kiritib bo'lganini e'lon qilgan. G'oliblik uchun esa 270 ovoz ham yetarli. New York Times hozircha u 267. NBC News 266 ovoz olganini xabar qilgan.